Aziz vatandaşlar, muhacirattaki Uzbek jurnalisti İsmat Xusufning Dünya Uzbekleri tele loyihasi yana efirde. Mehribon ve rahimli Allah nomi bilan Bismillah deb bugünkü dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugün Kanada'da yakşamba akşamı çukmoqda, Toshkentda esa dushanba tongi otmoqda. Bugün siyasetten bir az çekinip adabiyot ve hayat hakkında, yani anıqroq aytsam İsmat Xusufning prezident erkatoyining sarguzashtlari nomli kitob hakkında gaplashamiz. Xabaringiz bor, biz ko'rsatuvimiz yo'lga qo'yilganidan keyin mana shu siyosiy xotiralar kitobimizdan boblar o'qib bera boshlagan edik. Lekin bu dunyoda, bu hayotda voqealar shu qadar shiddat bilan rivojlanib bormoqdaki, ham dunyoda, ham O'zbekistonda ba'zan vaqtni qizg'anib O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotidagi inqilobiy o'zgarishlarni O'zbekistonning O'zbek xalqining peshonasiga bitgan prezident Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan shiddatli faoliyatni ko'rib, O'zbekistondan kelayotgan axborot oqimini kuzatib, kitobini o'qishga vaqt ham topolmaysan. Ba'zan o'ylayman, men mana shu kitobimning shu boblarini o'qigandan ko'ra O'zbekistondagi mana shu inqilobiy voqealarni o'quvchilarga yetkazsam ma'qul emasmi degan bir tuyg'ular hamisha ustun keladi. Lekin tuyg'ular o'z yo'lida, muxlislar bor bu dunyoda, o'quvchilar bor. Mana ularning menga yozgan malomatli maktublarini eshiting. İsmat aka, sizga savolim bor. Kitobning davomi qachon o'qiladi? Amerika Qo'shma Shtatlaridan Jaloloflar oilasi. London shahridan yozadi Nigina ismli singlimiz. Men siyosatga umuman qiziqmayman. Men sizning kitoblaringizni yaxshi ko'raman. Nega boblarni o'qishni to'xtatdingiz? Yana bir xat. Kitobning 6-chi bobini o'qiganingizda, bu bir katta bir muxlisaning dil rozi bu menga nisbatan shaxsiy xat ekan, lekin men shuni ichidan bitta abzas sizga o'qib bermoqchiman. Kitobning 6-chi bobini o'qiganingizda, kumushdan Moskvada tarsaki yeganingizda, negadir u sizni emas, xuddi meni urgandek bo'ldi. Yig'lab yubordim. Sizga shunchalik o'rganib qolgan ekanman. Sizni ham urush mumkin ekanmi? Sizni faqat yaxshi ko'rish mumkin, Ismat aka. Rossiyadan yozgan muxlisamizni bir xatidan bir parcha. Siyosat o'z yo'lida, lekin kitobni ham o'qib borishni unutmang, Ismat aka. Dilorom Rahimova, Germaniyadan. Xuddi shuningdek malomatlar kelgan xatlar juda ko'p. Samandar Buxorodan, Munisa Xorazmdan, Mehriniso Shahrizabstdan, Muhiddin Angoladan, Durbek Shotlandiyadan, Zulfiya Hindistonning Dehli shahridan, Shokir Amerika Qo'shma Shtatlarining Kentucky shtatidan, Vladivostokdan Nortuqta ismli ukamiz, Dilmurod Londondan Buyuk Britaniyadan, Anvar elchixonada xodimi degan, qaysi elchixonani aytmagan va juda ko'p shunga o'xshash muxlislarimiz, do'stlarimiz bizdan kitobni o'qib borishni iltimos qilishdi. Biz bilasiz, hamisha o'quvchilar fikriga quloq solamiz. Bugun ham yakshanbadan foydalanib, siyosiy hayot shiddatlaridan bir oz o'zimizni chetga olib, hayotga, adabiyotga, xususan o'z ijodimizga murojaat qilishga va mana shu muxlislarimizni so'zlarini inobatga olib, yana bu asarni
davom ettirishga qaror qildik. Demak, aziz do'stlar, o'tgan sonlarda biz oqlanmagan ishonch qissasi kitobining buni birinchi nomi, keyinchalik prezident Erkatoyining sarguzashtlariga aylangan bu asarning birinchi bobidan 8-chi bobiga qadar o'qib berdik. YouTube'da İsmat Xushovning YouTube'dagi kanaliga kirsangiz, bular hammasi turibdi. Dünya Uzbeklari sayfasida, ijtimoiy tarmoqlarda, Facebook'dagi İsmat Xushov sayfasida, Facebook'dagi Dünya Uzbeklari sayfasida, Telegram, WhatsApp, Imo va boshqa bir talay ijtimoiy tarmoqlarda yoki umuman Google'ga kirib İsmat Xushov deb yozsangiz, tamam. Bizde bütün dünyamız, bütün kalbimiz sizge açıladı. Demek kitabının navbattaki babını okuşuna devam etmemiz. Bugün navbat 9. bab. Talabalik yatağları sağınç vatanı. Moskva bilan hayırlaşu. Demek biz 9. babge kadar Qashqadaryo vilayetinin kitab rayonida tug'ilganimiz, oilada 7 farzand bo'lganimiz haqida 1-chi bobda Qashqadaryo kitob Xushovlar sulolasi nomli 1-chi bobdan boshlab toki o'rta maktabni bitirib Toshkent Davlat Universiteti jurnalistika fakultetiga o'qishga kirganimiz, hayotning barcha jabhalarini o'tab, sirtqi bo'limda o'qib, kechki bo'limda o'qib, nashriyotlarda ishlab, pioner ertaliklarga diktorlik qilib, Abdulla aka bilan tanishib va boshqa juda ko'p tafsilotlarni boshimizdan o'tkazib, Moskva Davlat Universitetining jurnalistika fakultetiga o'qishga o'tib ketganimiz, Moskvada Abdulla Oriyev bilan birga bo'lgan betakror va armonli kunlar, Abdulla akamning betob bo'lib, birinchi marta infarkt bo'lib, Moskvadagi eng mashhur Sklifosovskiy kasalxonasida davolanganlari, keyin biz u kishini Toshkentga jo'natib, 40 kundan keyin o'zimiz Ukrainaning Krasnodar shahriga borganimiz, bolalikda o'qigan Yosh gvardiya asari Aleksandr Fadeyevni bunga turtki bergani va u yerda borib biz qahramonlarimizning qarindosh urug'larining hayoti bilan tanishib, asar mohiyatini chuqurroq anglab Moskvaga qaytganimizdan keyin nihoyat biz Moskva Davlat Universitetini ham bitiryapmiz. Demak, Islom Karimov davriga, muhitiga, siyosiy davralarga kirish jarayoni yaqinlashmoqda aziz do'stlarim. Bu endi bizni bugungi ko'rsatuvimizni kirish qismi. Davom etamiz. Demak, prezident erkasining sarguzashtlari 1-chi kitob 9-chi bob. Moskva bilan xayrlashuv. Umri saboq darsligiga gumon yo'q. Mubohasa bahsligiga gumon yo'q. Tarixiy shaxs emasdir u, va lekin Ismatjonning shaxsligiga gumon yo'q. Muhammad Rahmon. Endi bir surat berilgan, otam bilan Moskvada deb qo'ygan ekanman, yuragim shig'itib ketdi. Demak, yuqoridagi suratda Moskva Davlat Universiteti jurnalistika fakulteti studenti Ismat Xushov Abdulla Oripovning yakka yagona o'g'li Ilhomjon bilan Qizil maydonda. Pastdagi suratda esa Ismat Xushov o'ngdan ikkinchi, Sobir Mamanov chapdan birinchi, Moskva avtomobil yo'llari instituti studenti Olimjon Po'latov Moskvaga borganidan mehmon, Moskvaga O'zbekistonda mehmon bo'lib kelgan Ismat Xushovning otasi Mahmud Xushov o'rtada bilan Kremlning Qizil maydonida 82 yil Moskva. Talabalik yotoqlari sog'inch vatani. Birinchi qism. Moskvada o'qiganlar studentlik oltin davrim desa, haqiqatdan ham yarashar ekan. Bu yerda kunimiz qanday o'tib ketganini, zerikish nimaligini bilmasdik. Darslar tugagandan so'ng shomdan to tongga qadar chiroqlari o'chmaydigan bedor va charog'on shahar barcha ko'ngil ochar maskanlari bilan bizning ixtiyorimizda edi. Yotoqxonamiz ham xuddi kichik va quvnoq shaharchadek doimo gavjum va fayzli edi. Unga juda o'rganib qolgandik. Dam olish kunlari umuman tashqariga chiqmay yashasak ham bo'laverardi. Barcha sharoitlar muhayyo edi. (Gülüyor)
Bir nechta oshxona va barlar, kinoteatr, sport zallari, suzish basseyni, kutubxona, pochta, telegraf va qator magazinlar ulkan yotoqxonamizning ichida joylashgan edi. Bo'sh vaqtlarimizda ko'pincha Maksim Gorkiy nomidagi adabiyot institutiga borardik. U yerda o'zbekistonlik talabalar bilan uchrashardik, pivoxo'rlik qilardik. Maqsud Bikjon bilan ham o'shanda tanishgan edim. Men uni Muhammad Solihning ukasi ekanligini eshitgandim, lekin o'zini tanimasdim. Maqsud akasiga o'xshab kamtar va kamsuxum, lekin undan farqli o'laroq anchayin sirtabassum, sirtakalluf yigit edi. Biz bu samimiy va bo'ychangina yoshurli bilan tezda til topishib ketdik. U mendan 3-4 yosh kichik edi shekilli, sizlab murojaat qilardi. Bir kuni Maqsud bilan Oygul Suyundiqovani ko'rgani yotog'iga bordik. Moskvaga endigina kelgan Oygul bilan yaqinda tanishgan edik. Quruq bormaylik deb tort va gul xarid qildik. Lekin 2-3 kundan buyon kasalman deb darslarga bormay qo'ygan Oygul xonasida yo'q edi. Bundan biroz ranjigan Maqsud, siz gapga chechanroqsiz Ismat aka, biror nima yozing, eshigiga qistirib ketamiz dedi. Men o'ylab 2 satr yozdim. Sizni betob deyishganda xayolimiz qochdi-ku. Yozdim-u, lekin uyda yo'qligidan biroz ranjiganimizni qanday bildirsam ekan deb ancha paytgacha o'ylanib qoldim. Qancha o'ylasam ham fikrlar tutish bermas, xayolga hech narsa kelmas edi. Shunda balkonga chiqib xayol surib turgan Maqsud yozganlarimni o'qidi-da, biroz o'ylab turgach shularni qo'shimcha qildi. Izlab kelsak, yopiq eshik ko'zimizni ochdi-ku. Maqsud Adabiyot institutini bitirganidan so'ng men kabi ma'lum muddat harbiy xizmatda bo'lganini eshitdim. So'ng birin-ketin she'riy kitoblari chop etildi. Ulardan birining nomi agar adashmasam Mutadil ranglar edi nazarimda. Bu mo'jaz va yuqqa to'plam kechagi men Moskvada bilgan novcha va xipchagina shoir tabiat yigitning salohiyatli ijodkor bo'lib shakllanganidan dalolat berardi. Moskva xotiralarining yana biri Mashrab Boboyev va Bahor Xolbekovlar bilan bog'liq. Bir kuni Mashrab aka Abdusaid Kuchimov, Bahor Xolbekov va Ural Utayevlar bilan qandaydir adabiy anjumanda ishtirok etish uchun Moskvaga kelib qoldilar. Biz bir hafta davomida birga bo'ldik. Goh ularning Butun ittifoq komsomol qo'mitasiga qarashli mehmonxonasida, goh o'zimizning universitet yotoqxonasida bir-birimizni mehmon qilib, mushoira oqshomlari uyushtirardik. Ana shunday tongotar kechalarining birida Bahor o'qigan she'r hanuz yodimda. Hech kimga aytmagan qo'shig'ingni ayt. Tinglamoq istanma istayman shunday qo'shiqni odamlar bizlardan o'rgansin ishqni, hech kimga aytmagan qo'shig'ingni ayt. Bu qalbim bir nozik qo'shiqqa tashna, sen aytmading uni, kimlardir aytdi, qo'shiqning qanoti sindi-yu qaytdi. Bu qalbim bir nozik qo'shiqqa tashna, hech kimga aytmagan qo'shig'ingni ayt. O'shanda Bahorning bu she'riga ko'pchiligimiz, ayniqsa Ural aka munosib javob berishga ko'p urindi, lekin eplolmadi. Ajabki, she'riyatdan yiroq bo'lsa-da, bizdan 1-2 kurs yuqorida o'qigan Yusuf Hamdamov bu borada hammamizni dog'da qoldirgan edi. So'ng oradan ko'p yillar o'tib, o'zbek matbuotida Akram Aminov ismli kitoblik bir yigitning she'rlari e'lon qilindi. Qo'shig'im yagona senga atalgan, o'zgalar behuda afg'on chekmasin, yo'limda umidvor gullar ekmasin, qo'shig'im yagona senga atalgan. Bu biz Moskvada eshitgan Bahor Xolbek va she'rlariga yozilgan munosib javob edi. Mashrab Boboyev Moskvadagi o'sha tashrif yakunida qo'limga 150 so'm pul berib, menga kostyum shum olib borasiz, 48-chi razmer, 5-chi rost bo'lsin, Toshkentda topilmaydi bu deb iltimos qilib ketgan edi Mashrab akam. Oradan kunlar, hafta va oylar o'tsamki, kostyum shum ololmadim. Studentning qo'lida pul turmas ekan. Bir kuni Toshkentga kelganimda Mashrab akani 4-5 ijodkorlar davrasida uchratib qoldim.
kostyum shum ololmaganimni aytib uzr so'radim. Xijolat chekmang Ismatjon, shuni eslaganingizning o'zi ham katta gap. Qolaversa menga loyiq kostyum shumining topilishi amr mahol, dedilar kulib. U kishining yaxshi munosabatimi bilmadim, nimadir menga juda qattiq ta'sir qildi. Urushganlarida ham bunchalik xijolat chekmasdim. Ustozim Mahmud Sattorov menga Moskvadan har kelganimda 40-50 so'm pul berib turardi. Bu gal Moskvaga borgan zahoti o'sha pulga olgan stipendiyamni ham qo'shdim-da, kostyum shum sotib oldim. Hech esimdan chiqmaydi. Mashrab aka menga 150 so'm bergan bo'lsalar, men olgan kostyum shum ro'parasa 80 so'm turardi. 6 oy 1 yil o'tib yana Toshkentga keldim. Kostyum shumni qo'ltig'imga qistirib, Mashrab aka ishlaydigan G'afurg'ulom nashriyotiga bordim. O'shanda u kishining quvonchini ko'rsangiz edi. Nizom Komilov va yana 4-5 ulfatlari bilan ishni tashlab to kechgacha meni mehmon qilishdi. Moskvadan olingan kostyum va uning sohibi bu matoni olis poytaxtdan eson omon O'zbekistonga olib kelgan student sharafiga ko'p qadaq so'zlar aytishdi. Ziyofat haqini ham o'shanda Mashrab Boboyev to'lagan edilar. Yuqorida aytdim, Abdulla Aripov Moskvaga kelganida Rossiya mehmonxonasida turishni yoqtirardi. Ko'pincha u kishi sen men bilan birga turgin, menga qarab yurasan, uka deb meni ham doim yoniga chaqirib, yotoqxonada birga turardik, birga olib yurardim. Men bajonidir rozi bo'lardim, chunki Rossiya mehmonxonasining xonalari keng va yorug', sosiskalari zo'r, pivosi mashhur edi. Ustoz bahonasida restoranlarga kirib, mazza qilib, tansiq taomlarga to'yib yurardik. Abdulla aka yoqasi kir bo'lgan ko'ylaklarini menga hadya qilar, men u kishining bu kir ko'ylaklarini yuvib, dazmollab, faxr va iftixor bilan do'stlarimga ko'z-ko'z qilib kiyib yurardim. Mana Qizil maydonda ikkalamiz tushgan suratdagi men kiygan ko'ylak ham u kishiniki surat beriladi. Men ko'p vaqtlar mabaynida Abdulla akaning eski ko'ylaklarini ana shunday tabarruk qilib kiyib yurganman va bu bilan hamesha faxrlanganman. Suratda ulug' o'zbek shoiri Abdulla Aripov Moskvaning Qizil maydonida Kreml 1981 yil. Abdulla aka Moskvaga har kelganida o'zbekistonlik talabalar bilan albatta uchrashuvlar o'tkazar edik. Bu uchrashuvlar alal oqibat albatta go'zal bir mushoiraga aylanib ketardi. Suratda Ismat Xushov o'rtada, Abdulla Aripov o'ngda sherxonlik qilayotgan mashhur lahzalar. 1980-yil Moskva, Abdulla aka bilan MGUda. Suratda Moskva Davlat Universiteti jurnalistika fakulteti studenti Ismat Xushov yotoqxonasida Abdulla Arif bilan bir piyola choy gurunglari uchrashuvidan lavhalar. Suratda Ismat Xushov chapdan birinchi Sklifosovskiy kasalxonasiga har kuni Abdulla Arifni borib ko'rib turgan Moskvada tahsil olayotgan o'zbek talabalari bilan chapdan 4-chi Moskvadagi adabiyot instituti tinglovchisi shoir Abdulla Sher 1981-yil Moskva Ismat Xushovning yotoqxonasida. Xorazmlik Gavhar bilan Sveta, Bekobodlik Nurali, O'shlik Rano, Kosonlik Botir bilan Kitoblik Muhabbat. Garchi taqdir keyinchalik bizlarni turli bahonai sabablar bilan uchrashtirmagan bo'lsa-da, men ularni to hanuz eslab yuraman. Abdulla aka talaba yoshlarini ko'rganida xuddi o'zi ham studentlik oltin davriga qaytganday yosharib, g'ururlanib yashnab ketardi. Ajib va betakror bir zavq, shavq bilan she'r o'qir, shoirligidan faxrlanar va o'sha damlarda undan-da baxtliroq, undan-da mashhurroq shoirni bu dunyoda topib bo'lmasdi. Bir gal yozuvchilarning qurultoyida ishtirok etish uchun Moskvaga kelgan Abdulla Aripov Normurod Narzullayevlarni anjumandan bir kun oldin Lenin nomidagi pedagogika instituti yotoqxonasiga mehmonga olib bordim. Normurod akaning oilasi Sanobar opa ham biz bilan birga edi. O'shanda ularning qizlari Norxol Moskvada aspiranturada o'qirdi shekilli. Sevgan shoirlari bilan bo'lgan bu uchrashuv o'zbekistonlik talabalar uchun haqiqiy she'riyat bayramiga aylanib ketdi. Uchrashuv lahzalari aks etgan suratlar menda hanuz saqlanib qolgan. Ulardan ba'zilarini e'lon qilish mumkin deb 5 ta surat beriladi.
Suratda Lomonosov nomli Moskva davlat universiteti jurnalistika fakulteti studenti Ismat Xushov, o'rtada Abdulla Oripov o'ngda va Norburod Narzullayev chapda bilan Moskvada may 1980-yil. Suratda Moskva davlat universiteti jurnalistika fakulteti studenti Ismat Xushov, o'ngdan birinchi taniqli o'zbek shoiri Norburod Narzullayev, orqa planda chapdan ikkinchi qizi Norxol, orqa planda chapdan uchinchi yozuvchi Isfandiyor, o'rtada va bir guruh o'zbekistonlik talabalar bilan 82-yil Moskva davlat universiteti yotoqxonasi. Men qo'limdan kelgancha yozuvchi shoirlarimizning xizmatini qilishga intilardim. O'sha paytlarda Moskvada xorijiy yozuv mashinkalari yozuvchilar uchun maxsus chek bilan berilardi. Ularning ko'pchiligiga, xususan Norburod Narzullayevga ham bu matohni arzon narxda o'zim olib borib bergan, o'zim olib kelib berganman. Moskva viloyatining eng bebaho va dilbar go'shasida joylashgan Peredel kinodagi yozuvchilarning dam olish uyiga ham tez-tez borib turardik. O'zimiz yotoqxonada palov damlab, qozonni adiyolga o'rab, sovutmasdan elektrichkada olib borardik. Shuhrat domla, Asqat Muxtor, Omon Matchonlar ko'pincha Peredel kinoda dam olishardi. U yerda ham ko'p qiziq hodisalar bo'lgan. Palov ko'tarib borganimizdan so'ng 2-3 kun o'sha yerda qolib ketardik. Mashhur adiblarimiz bilan yozuvchilarning oshxonasida mazza qilib birgalashib ovqatlanardik. Aksariyat yozuvchilar yolg'iz bo'lsalar-da, Asqat Muxtor hamisha Moskvaga oilasi bilan birga dam olishga kelardi. To'g'risi yangamiz bizni negadir unchalik yoqtirmasdi. Endi bilsam, yoqtirmasdan to'g'ri qilar ekan. Buning sababini keyinchalik bildik. Biz goh Shuhrat domlaning, goh Asqat Muxtorning stolida o'tirib, ovqatlarini bemalol yeyaverardik. Vaholanki ular o'z yonlaridan biz yegan taomlar uchun ham pul to'lashar ekan. Biz buni bilmasdik. Buni bilib juda xijolat bo'lib yurdik. Asqat aka ham, yanga biz ham juda ajoyib insonlar edi. Bizga Shuhrat domla ko'proq mehribon edilar har qalay. Qizig'i shundagi, u kishi Peredel kinodan keyin yana bir yozuvchilarning Maleyevka degan bog'ida ham dam olishini davom ettirardilar. Shuhrat aka menga Maleyevkadan xat ham yozgan edilar. Dastxatlari unchalik chiroyli emas edi-yu, ammo dona-dona qilib yozgan edi. Ismatjon, O'zbekistondan Moskvaga o'qishga kelgan sizda yigitlar bor ekan, Allohga shukr, sira kam bo'lmanglar deb yozgan edilar. Moskvadagi yotoqxonamizga Odil Yoqubov ham tez-tez kelib turardi. U kishi shaxmat o'ynashni yaxshi ko'rardi. Ayniqsa Sobit Madaliyev bilan yarim kechagacha dona surishib, keyin mening xonamda tunab qolishardi. O'sha paytlarda O'zbekistonning bosh prokurori bo'lib ishlagan Buruxo'jayevning o'g'li Tohirjon ham biz bilan birga edi. Odil aka bilan Moskvada. Suratda chapdan o'ngga Ismat Xushov, Sobit Madaliyev, Odil Yoqubov, Tohirjon Buruxo'jayev Shvernik ko'chasidagi Moskva davlat universiteti yotoqxonasida 1980-yil. Qorachadan kelgan xushbichim va dilkash bu yigit ham Tohirjon Buruxo'jayevni aytayapman. Odil aka bilan shaxmat o'ynashni yaxshi ko'rar, lekin ko'pincha yutqazib, evaziga dasturxon tuzab, ziyofat berishni o'rniga qo'yardi. Odil Yoqubov ham Abdulla Oripov kabi menga ayrıca mehr qo'ygan edilar. Qani endi men ham sizda yosh bo'lsam, Moskva universitetida o'qisam, qanday katta imkonlaringiz bor? Sizdan baxtliroq yigit bormikan bu dunyoda deb menga chin yurakdan havas qilardilar Odil akam. Oradan 5 yil o'tib, MGUni bitirib O'zbekistonga borganimda o'zlari bosh muharrir bo'lgan Adabiyot va San'at gazetasiga bir muddat meni ishga ham olganlarida Moskvada o'tgan o'sha betakror uchrashuv va davralar haqqi hurmatini qilgan bo'lsalar, ne ajab. Moskvada o'tgan talabalik yillarim hayotimda yorug' va munavvar iz qoldirgani shubhasiz. Axir agar kechalari ko'proq ichilgan bo'lsa, ertalab pivoxonalar yonidan befarq o'tib ketolmas edik. Hech esimdan chiqmaydi. Bir kurushka pivo 26 tiyin turardi. Shimirib ichsangiz mazza qilardingiz. Xullas, ba'zan tongi bosh og'riqqa pivo ichib darslarga ham bormay qo'yaverardik. Moskvada o'qib yurgan paytlarimda qanday qilib vaqt o'tib ketganini, umr o'tganini bilmasdik. Moskvadagi hayot
juda boshqacha edi. U o'zining quvonchlari, hayajon va hayratlari bilan bizni tamomila o'ziga asir qilib olgan edi. Qashqadaryoning chekka bir qishlog'ida tug'ilib o'sgan jahongashda yigit uchun bu yirik madaniy va siyosiy markaz dunyoqarash va fe'l-atvor shakllanishida shubhasiz muhim rol o'ynardi albatta. Men hali Moskva universitetida studentligimdayoq kelajagim parloq va farovon bo'lishini, o'zimni nurli bir istiqbol kutayotganini yaxshi bilardim. Mashhur bo'lishimga ishonardim. Lekin bu iqbol va istiqbol, bu mashhurlik alal oqibat meni xorij yillar sari yetaklashini, peshonamga vatansizlik va muhojirlik qismati yozilganini hayolimga ham keltira olmasdim. Bunday achchiq va alamli qismat yetti uxlab tushimga ham kirmagan edi. Nihoyat so'nggi kursini tugatib, o'zbek publitsistikasida axloq va odob, ishq va muhabbat masalalari mavzusida diplom ishi yozdim. Saodat jurnalida e'lon qilingan maqolalar, xususan jurnalist Sharof Baydullayevning Yashasin muhabbat nomli to'plami misol qilib olingandi. Diplom ishimga mavzu qilib olingandi. Birinchi muhabbatidan ajralgan, qalbi ishqqa zor, buning ustiga hali uylanmagan yigit uchun o'sha paytlarda qoyilmaqom qilib yozish uchun bundan ortiq yana qanday mavzu bo'lishi mumkin edi. Suratda Moskva Davlat Universiteti jurnalistika fakultetining o'zbekistonlik talabalari Ismat Xushov va Marat Abdullayev 1982 yil Moskva, Andijonda tug'ilib, Toshkentda o'rta maktabini tugatgan Marat Abdullayev ismli yigit yotoqxonada biz bilan birga turar, jurnalistika fakultetining 4-chi kursida o'qirdi. Uning rus tilida yozgan hikoyalarini o'qib, shunday ajoyib yigit bilan do'stligimdan faxrlanib yurardim. O'zbekistondan olib borgan qozonimni unga qoldirib, 2 marta Qizil maydonga borib, Lenin mavzoleyini, oxirgi marta Qizil maydonga borib, Lenin mavzoleyini ziyorat qildim. Go'yo Vladimir Ilichdan oq fotiha olib, O'zbekistonga qaytsam, mustaqil hayotim ham, kelajagim ham gurkirab, yashnab ketadigandek edi. Xullas, Toshkent va Moskvada o'tgan studentlik yillarimdan ana shu dilbar xotiralar yodgorlik bo'lib qoldi. Bu yodgorliklar orasidagi eng yorug' va nurli istalik shoir do'stim Mirzo Kenjaboyev bilan Sirojiddin Saidovlarning talabalik davrimizdan xotira sifatida menga bag'ishlab yozgan quyidagi betakror she'rlari bo'ldi. Mirzo Kenjaboyev Ismat Xushovga. Talabalik yotoqlari, sog'inch vatani, qolib ketar xotirotning so'qmoqlarida, unda yashnar ixtirosning yorqin chamani, yoshlik yangrar talabalik yotoqlarida, shafaqlarning olovida bulutlar yonar, so'ngsiz osmon kengligida betakror jamol xotirotning ko'chalari chalkashib borar, mana so'lim xiyobondan joy topar xayol. Eng suyukli kitoblarni izlab chopamiz, eng umidli do'konlardan qaytamiz quruq. Pul yo'qmi? Topamiz. Qiz yo'qmi? Topamiz. Biroq nozim hikmat hech qayerda yo'q. O'qib qalin jurnallarning noyob nashrini to'rt tomonga alanglaymiz, bildirmay keyin axir she'ri muhabbatday buyuk shoirni kutubxona javonida qoldirmoq qiyin. Talabalik yotoqlari, sog'inch vatani, qolib ketar Ismatjonning kulgularida zavqqa to'la ul ijara uylarni qani kim topadi tushlarida, uyqularida to'rt talaba ijarachi kampir jonsarak, zangor shula Abdullaning she'ridan titrar kampir deydi, yo xudoyo bu qanday erkak,
qanday uning tovushida baquvvat, qudrat, talabaning ismi jismi yurak, ismi ham yurak, ko'ring yurak ko'zgusida hayot sururi, unda qitmir basharalar fosh bo'lar bishak hamda pismiq kimsalarning soxta sukuti. Şir uqsa, ahan kezer, yıldızlar ara, neni kızlar yüreği de titreydi arman, ular bilmez bir bahtli kız, şu kızlar ara, İsmet Can'nin yüreği de umurlik, hicran, talabanın derdi yoktik, hamrahı külgü, hamrahıdır kahkahalar, bar haykırgılar, yatar çağı, tuşagiga. Kırar iken o kuzları da cımırlaydı pinhan ağrıklar. Bana kurduyuz mu? Mirzo Kenjeboyev'ti menge atap kende güzel şiiri süründük illerden hatıra bulup koygen. Bugün Mirzo Kenjeboyev, Mirzo Kenjebek takallusu bilen şiirler yazadı Özbekistan'ın en kuzgi kuringen ataklı şairlerden beri. Şimdi Sirojiddin Sayyidov'un şiiri gene var. Sirojiddin Sayyidov, İsmet Bekka. Umur bizge berilgen fırsat, chegarachi ölüm koymaydı, umur tuhtar, vakt beşafkat, umur tuhtar, vakt otmaydı. Umur bizge berilgen fırsat, chegarachi ölüm koymaydı, umur tuhtar, vakt beşafkat, umur tuhtar, vakt olmaydı. Tiriklikning kirmay so'ziga, chegaraga iltar qadamlar, ketmoqdamiz yerning yuzidan, yashamoqqa shoshing odamlar. Hayot, sen ham anglab yetasan, hech kelmas upayt qo'lingdan, sen bizlarni tashlab ketasan, poyoni yo'q mangu yo'lingdan, umrin yashar, bardoshu sabot, tark etaman qismatlarimni, sen bir kuni ko'rmaysan, hayot, Sirojiddin ismatlaringni, goh omadyor, goh beomad. İşk dillerge salgende asas, tulkın urup gelgen şiiriyet, yuragimge sançilgen kasas. Bu hayatnin balan pastige parva kılmay, dostum sen yugur, biz yaşagen umur astige hayırlaşu deyip baskeyimiz muhur. Bana sizge dahşatlı bir şiir. Bu şiirini yazgene de Sirojiddin Sayyidov 20 yoshda edi. İsmat Xushova. Biz Sirojiddin bilan tengdoshmiz. Mana shu go'zal she'rni 20 yoshida yozgan shoir Sirojiddin bugun O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining mana kuni kecha raisi etib tayinlandi. Mana meni do'stim, menga she'r yozgan ajoyib 20 yoshida shunday ulug' she'r yozgan mana shoir bugun O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining raisi, O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning ishonchi va ixlosiga sazovor bo'lgan ajoyib bir inson. Aziz do'stlar, men sizga hali yana davom bor ekan buni. Uzr. 13-qism. Mashhur Dorulfunun bilan ham, Moskva bilan ham xayrlashish biz uchun juda og'ir bo'ldi. Biz unga shunchalik o'rganib qolgan edikki, usiz hayotimiz qanday kechishini tasavvur ham qila olmasdik. Biz hali beshafqat hayot zarbalariga uchramagan, go'zal va pokdomon tuyg'ularga oshno bo'lgan, o'zining muhtasham va porloq kelajagiga ishongan sherparast va xayolparast yoshlar edik. Shoir aytganidek, ravon yo'llar qarshingizda turibdi mushtoq deb o'ylardik. Qahr va razolat, jabr va adovat, zulm va haqorat bizning oydin va munavvar yo'llarimizni hech qachon kesib o'tmaydi deb qattiq ishonardik.
Biz hali yaxshilik bilan yomonlik, sadoqat bilan xiyonat, ezgulik bilan yovuzlik hamisha yonma-yon yashab yurishini tasavvur ham qila olmasdik. Bu shafqatsiz va dog'uli zamonda diyonatning ko'zi yoshli, haqiqatning igik boshli ekanini biz hali bilmasdik. Aziz do'stlar, siz jurnalist Ismat Xushovning Prezident Erkatoyining sarguzashtlari nomli siyosiy xotiralar to'plamiga kirgan birinchi kitobning 9-chi bobini o'qib eshitdingiz. Shu bilan bugungi yakshanba dasturimiz nihoyasiga yetdi. 10-chi bobni keyingi sonlarning birida o'qib eshittiramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling aziz do'stlarim.